Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Kelinglar, darsimizni kelgan joydan davom ettiramiz. Xo'p, WSchool Pythonga kiramiz. Xo'p, oxirgi darsimizda casting degan mavzuni o'tgan ekanmiz. Demak, bugundan string mavzusiga kirib boramiz. Va string mavzusini qarasak, bizda mavzular, ichma-ich mavzular borligini ko'ramiz va har birini iloji boricha alohida video qilishga harakat qilaman. Xo'p, Python string nima? Shu paytgacha biz gaplashib keldik string haqida. Ism saqlamoqchi bo'lsak yoki qisqa qilib aytganda belgilar to'plamini saqlamoqchi bo'lsak stringdan foydalanamiz. Masalan, hello yoki ism, Azamjon yoki va hokazo degan ismlarni saqlash uchun biz stringdan foydalanamiz. Uni bemalol ekranga print qilishimiz mumkin. Xo'p, keyin belgi, ya'ni ikki qo'sh tirnoq orasida, ya'ni quote'ning orasida bo'ladi. Bittali yoki ikkitali qo'yish vaziyatga qarab o'zimizga bog'liq. Xo'p, assign string to variable. Nimadir o'zgarishga, ya'ni oddiy int sonlarni berganda bunda ham chapda o'zgaruvchi nomini qo'yamiz va unga stringni qiymat qilib berishimiz mumkin bo'ladi. Multi-line string, ya'ni ko'p, hatto masalan matan yozmoqchi bo'lsak yoki hikoya yozmoqchi bo'lsak, 3 ta belgi va 3 ta yana qo'shtirnoq belgisini qo'yib orasiga yozadigan bo'lsak, xuddi shu holatda chiqarib beradi. Mana bu misollar oddiyligi uchun paycharimni ochib o'tirmayman. O'zida ko'rsatib qo'ya qolamiz. Xo'p. Keyinchalik mana bu video darslar joylab borayotgan blogga ham bu qismiga xuddi shunaqa kod yozib rang qilib ko'rsa bo'ladigan narsa qo'shmoqchiman keyingi darslarda. Xo'p. Ya'ni ko'p qatorli string ham berish mumkin ekan. Example'lar bergan va hokazo. String arrays deyapti. Stringlar bu arraylardir. Array mavzusini o'tmaganimiz uchun hali tushunmaymiz. Lekin kelinglar qisqacha ko'rib ketamiz. Xo'p, masalan, mana bu dasturlashtirishlarida indekslash 0 dan boshlanadi. Masalan, mana bu 0-o'rinda turibdi deydi. Ya mana buni masalan 1-o'rinda deydi. Ya'ni aynan mana shuni to'rtburchak qavs bilan masalan 5-belgisini chiqarib ber deydigan bo'lsam, tavsiya o'tib 5-belgi deydigan bo'lsam, mana 0, 1, 2, 3, 4, 5-belgisi mana vergul bo'ladi. Mana run tugmasini bossam, menga mana vergul belgisini ekranga chiqarib berdi. Xuddi shu narsa qisqacha aytganda. Xo'p. Loopda ham for bilan chiqishda ham forda o'tganda bilamiz, uzunligini topish, ya'ni nechta belgi, masalan, mana shu belgimiz hello world probel va hokazo nechta belgi bor ichida deydigan bo'lsa, osongina o'zimizni len deb turib qavs ichiga aniq beradigan bo'lsak, mana jami nechta belgi borligi kelib chiqadi mana. 13 ta belgidan iborat ekan. Bo'sh joyda ham hisoblaydi, vergulda ham hisoblaydi, harfda ham hisoblaydi. Hop, check string. Masalan, nimanidir ichida bormi yoki yo'q tekshirib beradi. Masalan, mana bu tekst ichida, mana shu berilgan tekst ichida shu bormi? Ya'ni mana bu in degan operator chapdagi tekst, ya'ni free degan so'zni o'ngdagi tekst ichida bor yoki yo'qligini true yoki false deydi. Boolean tipini o'tdik tepada. Ya'ni true yoki false deydi. Free degan so'z mana ichida haqiqatan borligi uchun true deyapti. Agar men buni 3 ta free, masalan free deb qo'yadigan bo'lsak, runni bossak, bunaqa so'z yo'qligi uchun false deb qiymat chiqarib beradi. Yoki apple deb qo'yadigan bo'lsa, yo'q. Endi agar mabodo there are 4 apples on the table deydigan bo'lsak, bunda true chiqarib beradi. Mana qisqacha shu. Yana davom etamiz. Nima bor ekan? Hop, if not ham o'zimiz qo'ysak bo'ladi. Ya'ni endi bu bormi desa, ha desa tekshirib beradigan bo'lsa, not in oldiga masalan not qo'ysak, aksini qilib beradi. Ya'ni not in ichida yo'qmi deydi. Apple degan so'z birinchida yo'qmi deydi. Ichida borligi uchun bu
yo'q emas degan ma'noda endi false qiymat qaytaradi. Ya'ni gapim nima deb ma'no chiqarsa bo'ladi? Apple degan so'z mana tekst ichida yo'q desa, bunday qaraymiz tekst ichiga bor bo'lsa, u gap yolg'on. Demak, gap yolg'on bo'lsa false chiqara olamiz bu. Xo'p. Qismani qayta-qayta ko'rib, o'zlaring exercise bajarib ko'rishlaringni tavsiya qilaman. Xo'p. What will the result of the following code? Xo'p, 3-sini qilsa 0, 1, 2, 3 mana C chiqib keladi. Tanlaymiz mana C ni. Submit answer. Keyingisiga o'tamiz. Uzr yo'nalish uchun line X qilamiz mana. Show bilan submit qilish kerak. Xo'p, keyingisi. Xo'p. Get the first character. Birinchisini olish uchun mana THT to'rtburchak qaus va birinchisi mana 1 qo'ymaymiz endi. Birinchisi 0 dan boshlanadi, 0 qo'yamiz mana. Submit. Correct. Next question. This is the correct keyword to check if in the word free is present. Ichida borligini tekshirish uchun endi qo'yamiz bu in text. Bu tugadi shu bilan. Python string bo'limining birinchi darsi.